O'zi hayotingizda kimdir baqirtirganmi sizni? Sizga emas, meni baqirtirgan. Baqirtiraman hozir. Yo'q, sizni ancha qilib qo'yaman. O'zi baqirib bo'lgani qo'ygan emas. Meniki. Men ham siznikimi? Voy, bu tamom qo'shib sikkadam. Ha. Niroq qiling. Siz bundoq oldingiz, bundoq oldingiz. Sen qiling mana shunaqa. Bo'ldi, qilaman. Kichib qolganmisiz? Yo'q, meni kichik. Nega qiysiqsiz? Sen ketikroq bo'lgan, jonliroq bo'lgan. Qorningizdan pastiga tushaman desam, og'riydi deyapsiz-ku. Qichsin sizniki. Og'rish bilan qichishni farqi katta. Tiqivorgin, Uzun cho'pagingni olib tiqiver, deb men sezish tiqqaningda. Ya pay. Sizniki nimaga turmaydi? Sizniki turmasin. 40 tarjima qilasiz. Ustingizga o'tiraman, ko'tarasiz meni. Turdi. Qoyil. Kulsam ham turdi. Ustozingiz kim? Shuning uchun turganda o'zingizga qo'yib bersak turarmidi? Qishay.